Dollar kursi yana ko'tarildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Iltimos, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 29-yanvar kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 40 so'mga oshdi va 12.168 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 169 so'mga balandladi va 14.588 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli 1,37 so'mga oshdi va 159,89 so'mni tashkil etdi. Xitoy yuvani 8,29 so'mga oshdi va 1752 so'm etib belgilandi. Oltinning 1 grammi uchun narx esa 20.900 so'mga oshdi va 2.058.200 so'mni tashkil qildi.